aleyküm, hürmetli teletomaşabin dostlar. Assalomu alaykum san'atkorlar, assalomu alaykum muxlislar, assalomu alaykum bizni nafaqat O'zbekistonda, balki qo'shni davlatlarda, Qozog'istonda, Tojikistonda, Turkmanistonda, Qirg'izistonda ko'rayotgan muxlislarimiz! Bugungi aziz va faizli mehmonlarimiz bilan tanishtirsak, Jahongir Fozilxon. Mana bu yoq tomonda o'tirgan ukalarimiz, bular ham QVZ oilasidan. Aha. Ijodkorlar, QVZchilar. Yangi yulduzlar jamoasi. Shoz xonanda ukamiz, qadrdonimiz Umar Shamsiyev. Eng og'ir vazirlik. Juda ham jiddiy. Qo'shiqlari ham jiddiy. Ancha-muncha umuman kulmaydilar. Kulgilari ham. Yo'q, qo'shiqlari umuman. Ha, qo'shiqlar to'g'risida gapiryapmiz. Og'ir vazn qo'shiqchi. Juda ham. Juda ham uning qo'shiqlari jiddiy. Lekin o'zlari juda ham hazilkash inson. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Alisher Fayz. Endi Alisher Fayzni qo'shiqlari og'ir bo'lsa, bu insonni o'zi og'ir. Lekin kulgulari juda ham yengil. Hayotda o'zim shukr aka, menimcha bir 15 kilo bo'lsa kerak deb o'ylayman. Bor juda ham yengil o'zlarini tutadilar. Qizlardan so'rasang, yoshini nechida so'ramaydi. Ayol kishi har doim 18 da deydi. Bu yoq kishi ham har doim 18 da qoladilar. 18 yosh, ajoyib qiziqchimiz. 18 kilogrammli. So'z ustasi, ustoz san'atkor, ya'ni bizning ustozimiz Shukrullo İsrail! Uzur tursam yani vaxt ketadi shuning uchun. Shunda o'g'irlik qo'ya qoldingiz, turmasdan. 18 kilo dedim. Yengilman, yengilman. Aytdimizki 18 kilo deb shukr aka. Oting nima sani, ey Bahki? Oting nima? Rustam. Bahki. Nima? Berraki. Как фамилия? Фамилия? Shukurov. Отчество? Shukurovich. Отчество? Исраилович. Молодец. На мишь хлезан вот сам? Поэт сходима. Поэт сходи сим ботын мак вот вот кет еткен не пара вот Карасам кей, чу, бакыр чакыр, шкурлы Исраилов келді дейді, шынге поэт тоқтатып койдым. Бұтын ешалан тоқтатып, өзім кірті ошақ кірет. Поэт тоқтап тұрыпты ма? Тоқтап тұрыпты. Кейімнен қаттан алдың дәрі? Жахангер Палжан машинасын. Ne bunaqa arazlab turibsiz? Nima arazlayman? Endi shukr akam deb insonni oldi odam ozgina hayajonlanadi. Endi shukr akam to'g'risi gapiradigan bo'lsam, Kurullo Isroilov ustoz san'atkor bir yil oldin konsert berdilar Istiqlol san'at saroyida. Lekin bizga 5 yil oldin menga aytdilar, bir 3 yil oldin aytilishadi. Agar xudo xolasa konsert qilsam, senga bitta zo'r rol bor dedi. Bo'ldi, 3 yil orzu qo'yurdim. Qachon shukr akam meni chaqirar ekan, qachon rol berar ekan dedim. Bu bo'lgan voqea. Keldim konsertga, shukr aka tayyor, hamma tayyorgarlik yuribdi. O'zi men ham rol o'ynadim. Jahongir Polijon, Javlon Shodmonov rol o'ynadi. Men ham grim qilayman desam, shukr aka qilsan, qildilar, grim ol hayron, nima bu bola grim qilyapti deb o'tirdim hamma. Orqadagilar menga hayron. O'zi o'zi bola tomdan turish uchun o'tiryapti deb hamma. O'zing ham shu kuni kelding, deb chekmading. Grim qildim. Kim o'ynaysan? Sen grim yo'qsan. Bo'ldi, shukr aka men grim yo'qman, bo'ldi. Nima qilaman, sahnaga chiqavermasang aytaman. Endi hayajon bosadi, chunki sahnaga unaqa ko'p chiqmaganmiz o'sha payt. Bey Jahongir Polijon, Jonas Odmon chiqdi, keyin men ham chiqdim. Mazurlanki grim qildim-da. Endi nima qilay shukr aka, endi nima qilay desam, assalomu alaykum. Turib qol. Assalomu alaykum. Turib qol deb bo'lmasa. Bu o'zi chiqaman dedi. Bo'lgan voqea. Bu ham o'zim shu kuni keldi konsert kunida, chiqaydi. Bo'lib chiqadi, grimer bo'lib chiqadi dedim. Qarda cho'zim ketadi. Assalomu alaykum, turib qol. Turib qol aka, bor. Yo, turib qol, yo, bo'ldi. Turib qol, dedi. Yo, men hayron qoldim. Bu hazil yetim bu odamni jijaydi. Ketdi-da, men hayronman. Rol ham gap ham gapirmadi. Shunda kelib manzuranimni oqib turib, endi nima qilish kerak ekan, tur yoqol bu yerdan, bilasizmi? Esimda bor shukr aka. Endi shunga arziysiz-da, to'g'rimi? Bu hamma narsaga arziydi, yaxshi yigit. Rahmat. Juda, buni oti o'zi, agar sizlar bilmasanglar, buni haqiqiy pasportda yozilgan oti Orziqul. Gulistondan Orziqul Shodmonov. Javlon Shodmonov Sirdaryoda qarindosh. Ey! Shukr aka, bu yil yana konsert berish niyatingiz bormi, xudo xolasa? Albatta, xudo xolasa, dekabr oyida
yana shukr shou qilmoqchiman, niyat qilib qo'ydim. Dekabr oyida. Ha, o'zing bilan birga mana. Nima deb o'ylaysiz? Biz yugurib o'tib ketarkanmizmi? Yo, sen bu yerda yugurmaysan, bugun yotib o'tib ketasan. Mana tomoshabinlar endingizda qoldi bu so'z. Biz ham bir narsa e'lon qilmoqchimiz, shukr aka. Nasib Xudo xolisa mana shu Zo'r TV kanalidagi barcha anu nima deydi ko'rsatuvlarimizni bir har birini bir yakuniy qilib bir qishlarda shu bojalar community'ni ham konsert dasturini uyushtirmoqchimiz. Shu zo'r bo'ladi. Zo'r bo'ladi. Kontaktdagi ko'rsatuvni. Mana shu oshxona qurollarini ham qo'shib yuborishimiz kerak. Ha, oshxona qurollarini ham qo'shib yuboramiz. Shukr shouga qo'shsak bo'lmaydimi? Yo'q. Bu Zo'r TV nigida bu. Oshxona qurollarini bu yoqqa qo'shib yuboramiz. Bari bojalar community'da ha, shukr shou grimerlarni chaqiramiz ana shu yerga. Umarga yaxshimisiz, salomatmisiz, ishlaringiz yaxshimi? Yaxshi keldingizmi? Prichoskalar stil o'zgaribdi-ku. E bu qo'shchilar orasida eng shirin bo'ladi bu asal. Buni qara. Asalning qopqog'i. Ha, tilla bola, tilla. Tilla bola. Prichoskalar o'zgaribdi, oldim hamda qo'yib yurardingiz-ku uzun qilib. Bojalar community kelyapman deb stilga to'g'rilab choshlan yollarini olib keldilar. Ko'rdingizmi? Chochlarimda quloq yo'q, mamlar. Zo'r zo'r randalabdi lekin sartaroshim, chochchi, ha, orqalab ham ketdi. Balan, balan, balan. Umar Sharsiyev. Hali sherika yaxshi o'tiribsizmi? Endi bu yigit to'g'risida qizim charchamay. Endi sizga bir ortiqcha kichkina tosh otsa-ku, otda tosh bilan qaytadi bilamiz. Endi o'shaning uchun hamcha Lutfi ham kelmaganlar. Unda bemalol gapiraveramiz, o'rta. Unda bemalol Alisher Fayz. Lekin Alisher mana ko'proq kliplaringizni ko'ramiz. Qo'shiqlaringiz ham har doim chuqur ma'noli. Bitta so'zda juda ham ko'p ma'no. So'zlarni o'zingiz yozasizmi Alisher? Yo'q, hammasini emas. Yo, lekin ko'p qo'shiqlaringizda o'zingizni shu she'rlaringizdan joy olgan, to'g'rimi? Ko'proq bilamiz-da. Bor, shunaqalar ham bor. Lekin siz anu improvizatsiyaga ham juda ham kuchli xonandalarni qatorida sen bo'ladi anu. Ha, yo'q. Yo'q. Yo'q, ishoning. To'g'ri. Xontaqda ko'rsatuvimizda buni isboti bo'lgan. Oka uka chiqib javob olib tashagansizlar anu. Nima deydi? Qatnashib turgan odamlaringizga, yon atrofdagi odamlarga bog'liq bu. Ba'zi ko'rsatuvga borasiz, tilingiz umuman aylanmaydi. Ba'zi ko'rsatuvga borasiz, qadrdonlaringiz, do'stlaringiz davrasida bemalol o'zingizni erkin his qiling. Kayfiyati ham boshqacha-da, baraka bor, ha? Ha. Bugun nima deb o'ylaysiz? Tiringiz aylandim? Bugun qanday kayfiyat? Yaxshi kayfiyat mana shu. Yo, bugun yaxshi uxlamagandim, boshim aylanyapti. Bozalar community, kayfiyat ko'tarilar bu kanalda, mehmon bo'lar qiziqchi xonanda. Davom etamiz aziz do'stlar, bugungi sahnamizga chiqadigan ishtirokchilarimiz birinchi marta, ya'ni debutant, Bojalar community ko'rsatuvini debutantlari QVZ oilasidan Samarqanddan tashrif buyurgan O'zbegim Jamol. Bu jamoani solib muxlislari million, asl do'stlari million, hazillari million, sahnada million. Abbos, bu million bilan dizaynni qo'shiqiga chiqsak Bojalar community o'kirib yuboradi devding. Nima bo'ldi? Men ham hayronman. Bu million bilan dizaynni faqat Samarqand ko'radi shekilli. Assalomu alaykum. Qarshingizda O'zbekim jamoasi. Bola, biz mana Samarqanddan kelganmiz, to'g'rimi? To'g'ri. Samarqandga qaysi viloyatdan borishmasin, ikkita Samarqand noni yoki bo'lmasin, to'rtta Samarqand noni ol, to'g'ri? Yoki bo'lmasam ikkita non, ikkita patir oladi. To'g'ri. Bola, mana biz Toshkentdamiz. Men bugun uyga borsam, onam quruq qo'llarimga qarab, "Ha bolam, Toshkentdan kelyapsanmi?" deydimi? Yo'q, adashasizlar. Biz bugun quruq qo'l bilan qaytmaymiz. Nima qilamiz? Kecha Jahon akamga bergan ikkita Samarqand noni bor edi-yu, shuni olib ketamiz. Xullas, kalom O'zbekim jamoasi o'z chiqishlarini boshlaydi. Qani ketdik. Bizda futbol muxlislarining dardi. Mo'ylovidan nur yog'di simsim. Yur babayan ketdik bu yerdan. Shirin tushlar ko'rsin Genrix ham. Yur babayan ketdik bu yerdan.
Sen ketsen hamma xursand bolar. 30 yaşlar oyun almayı kalar. Kabulüf ham cilmayıp kalar. Yur babayan kettik bu yerden. Çıkışımız son gider, ne demek akçımız? Gözlerim kör bolsa, gözlerin körmasın. Balki hatıramdan ayrışsa, seni oylamasın. Sen bilen ötken kunlar, unutulgan ya okşaydı. Ama senden kolgan dert, abadi yaşaydı. Bu, Şahro Rapper'de şiiri. Keçi Şahro Rapper telefon kıldı demene. Abbas dedi, şiirimini koy dedi, kamiduz bakır var adı. Kamiduz uyağıda tursun, bacalar kamiduyan bakır var adı dedi. Uzur, keçir azıla. Şahro Rapper'den fakat Samarka işlerken. Azlar, bacalar kamiduyan tüçün mahsus Özbek'im caması buldu. Aziz dostlar, navbat yana kulguga sahnada Targ'ibot jamoasi. Assalomu alaykum Targ'ibot jamoasi, bojalar community'dan. Ha! Ey Shahboz, Shahboz o'zinga kel, Shahboz, sopki, sopki, Shahboz o'zinga kel, Shahboz, Shahboz tez-tez. Avat, Shahboz, Shahboz, ha. Elektroshok ber. Elektroshok. Push me and then just touch me. Till I can get my satisfaction. Ey bolla bitta gapdi. Ha, shu terma jamoamiz yutqizib, jonimga tegib ketdi, to'g'risi bor. Jon qayerda bo'ladi o'zi? Jon qayerdalik bo'lishini bilmaysanmi? Yo'q-da. Bilmasang bilib ol, jon, mana mana bitta bo'ladi jon. Ha, mana bitta bo'ladimi jon? Ha. Bo'l, yordam beringlar. Sherman orqasida ikkita bola mashina jonim tegib ketdi. Ha, bo'l, yordam berasiz, boraveringiz, boraveringiz. Ey, bolla, siz aslan bugün bojalar kamonida qanaqadir faizlida, faizli. Ha, faizli. Qanaqa faizli? Mana Alisher faiz kelganim. Ona qavat. Katta faizli. Qanaqa katta faizli? Mana katta mana faizli. Mana oldinlari ham bojalar kamtiga chiqqanmiz, 6 ta san'atkor kelar, to'g'rimi? Bugun 2 ta san'atkor kelibdi. Qanaqa 2 ta? 1 2 3 4 5 ta. Ya ben işliydiğen iki deyken ne fakat? Ey Murat gapır. Oy gapır. Bopta şer eti bir. Aşırı eti bir. Ey keçe ben sana getirdim. Raks sayılıp geliyorlar. Bocaların kamitir raks yakış kuradı. Kim sayılıp geliyor? Kim? Etkence tanışıyla cemaamız Azal Şahboz. Onun aktörlük mahvaratı cüdeyem kuşluyum. Hasılaki aşırı eğitim, öz aktörlük mahvaratını kursu verir. Aşırı eğitimle. Menne boy vatçemen, menne sultan men, men arslan men, arslan men. Yo yo, dinozaur men. Etmen. Yo, sıçkan men. Özür dilerim. Demek Targ'ibot jamoasi Guldiroz olqishlaringizni o'z sahna ko'rishlarini boshlaydi. Targ'ibot sahnada, Targ'ibot voyey. Tasavvur qilib ko'ring yoshlikdagi holat. Samolyot, samolyot, mana olib ket. Samolyot, samolyot, mana olib ket.
Samalı. Hazırlaştım. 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 Ha? Mana kimasa gel. Assalomu alaykum, Targ'ibot jamoasi chiqishlarini davom ettiradi. Bizda ijtimoiy reklama, marhamat. Anvar! Anvar! Kir uyga. Kir uyga, darsing qil. Bo'pti, o'rtoq, men ket. Shabos! Ha! Kir uyga, ovqatingni ye. Bo'pti, o'rtoq. Sana ketding. Bo'pti. İmzo romlari. Oyingizni ham ovozini o'tkazmaydi. Maza qilib o'ynaysiz. Davom etamiz bizda keyingi sahna ko'rinishi ko'chadagi ishkal. Marhamat. Voy. Nima voy? Voy, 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 voy. Rostan bunu kim asıgın? Bizler halı devam edemez. Odatda banka borganimizda kasa oldida navbat kutib ko'p vaqt yo'qotamiz. Bizda keyingi sahna ko'rinishi kasa oldidagi navbat kutish jarayoni. Okay? Ha? Banka ne ko'rpacha ko'tarib oldingiz? Endi kerak bo'lib qolishi mumkin-da. Kalla bağımı, banka görpece nemeye girin, nemeye kütar oldu. Yani böyle böyle adam ha. Kütar kuleyna ben, yuat yerge yuat! Yuat! Bizde keyingi sahna ko'rinishi vokzaldagi o'g'irlik. Toshkent va Buxoro yo'nalishi bo'yicha yurayotgan poyezd ikkinchi yo'lakka kelib to'xtadi. Xep. Yot qaman, yot, yot, yot. Yot, yot, yot. Yot. Kechirasiz. Men ham yotayim. Sen ham yot. Yot. Hurmatli yo'lovchilar, men ham yotayapman. Ko'ramiz bizda keyingi sahna ko'rinishi davom etamiz. O'zimiz e'lon qilamiz. Ko'ramiz kutubxonadagi holat, marhamat. Ah, ana kitoblarni ham oldim. Oh, Alisher Navoiyning kitobi. Ana mana. Oh, Zahiriddin Muhammad Bobur kitobi. Yaxshi. Bu nima? Ye, Ahad Qayyim kitobi. Hozir. Yaxshi. Zahiriddin Muhammad Bobur o'qiyman. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, Zur TV telekanalining ashaddiy muxlislari. Mana bugun eksklyuziv, hech kim kutmagan mehmon, negr amerikalik Rihanna tashrif buyurgan, marhamat.
Toshkentda 2 kun yurib oqarib olgan. Reyana, siz bilan gaplashishim uchun ozroq o'zbek tilini o'rgatishim kerak sizga. Okay. Birinchi so'zimiz tegdi. Take a breath. Take a breath emas, tegdi. Take a deep. Oh, maladiz. Ikkinchi so'zimiz qanisan. Qanisan. To'xta, telefon olib qol. Ey, Sayfi-ku. Ha, alo, Sayfi? Say a prayer. Ey. Alo, ha, Sayfi, nima gap? Ey, gaplashyapman, maylimi? Alisher aka, qofiyaga qarashvoring kelmay qoldi. Qarag'an? Yuragim g'amga to'lar. Ha, men siz ne bo'lar? Men siz ne bo'lar? Marasa aytaveraman endi. Azizlar, ko'rib turganingizdek o'zbek xalqi juda ham mehmondo'st xalq. Istalgan Ha, Reyana, nima bo'ldi? Take di. Jahon aka tegmay o'tiring shunga. Yaxshi. Azizlar, istalgan xonadonga kiring, farzandiga kelingan eng yaxshi ne'matlarni sizning oldingizga qo'yadi. Kibojalar community'da ham xuddi shunday sahnaga chiqqan ijodkor faol yoshlar borki, ularni doimo qo'llab-quvvatlab o'z oilasidek qabul qilishadi. Balki tabassum qilarsiz bu kun, balki qalbingizda qolarmiz butkul. Lekin faqat borliging uchun Bojalar Community senga tashakkur. Rahmat sizlar bilan. Targ'ibot jamoasi bo'ldi, unutmang, Targ'ibot jamoasi sizning kulguingizni kafolatlaydi. Rahmat. Davetamız aziz dostlar, navbat endi musiqaga. Sahnaga Umar Shamsiyevni taklif qilamiz. Hayolimda sen har kun, hayotimda bor mazmun. Borma yana bizdan o'zga, Layli va Majnun. Hayolimda sen har kun, hayotimda bor mazmun. Bormi yana bizdan o'zga, Layli va Majnun. Ko'zlari moviy, so'zlari oddiy, ko'kdagi oyimsan. Nozlari go'zal, so'zlari asal, erkak oyimsan. Ko'zlari moviy, so'zlari oddiy, ko'kdagi oyimsan. Nozlari go'zal, o'zlari asal, erkak oyimsan. Menga doim ajoyib xatlar yozarding har kun ertalab. Uyg'oning jonim, ey mehribonim, derding erkalab. Menga doim ajoyib xatlar yozarding har kun ertalab. Uyg'oning jonim, ey mehribonim, derding erkalab. Xayolimda sen har kun, hayotimda bor mazmun. Bormi yana bizdan o'zga, Layli va Majnun. Ko'zlari moviy, so'zlari oddiy, ko'kdagi oyimsan. Nozlari go'zal, so'zlari asal, erkak oyimsan. Ko'zlari moviy, so'zlari oddiy, ko'kdagi oyimsan. Nozlari go'zal, o'zlari asal, erkak oyimsan. Asl ma'nosi yaralganmading bo'lib yuragimni suv va havosi kuyib yonishingdan qizg'onishingdan bo'lsam devona qo'llaringda dur zor yuragimni dardini davosi xayolimda sen har kun hayotimda bor mazmun bormi yana bizdan o'zga Layli va Majnun ko'zlari moviy so'zlari oddiy Ko'zlari moviy, so'zlari oddiy, ko'kdagi oyimsan.
do'stlar, navbat yana kulgiga sahnada Vegas show jamoasi. Bu hazırda hammaning ko'rib yurgan ommabop raqslardan biri. Lekin ko'pchilik ma'nosini bilmaydi, biz o'ylab topdik. Masalan bu harakat istasang u falakdan dedi. Oyni olib beraman dedi. Yulduzlardan bo'yninga dedi, marjon taqib qo'yaman dedi. Endi o'shani musiqasi bilan Assalomu alaykum bojalar community'nin yangi sonida Pegas Show. Yaxshi, zo'r, lekin bir golis yetishmadi. Kim qo'shladi? Shukr aka, yetishmayapti. Mana Jahongir aka bormi mana? Jahongir aka, Jahon aka nota biladimi? Nima dedi? Jahon aka nota biladimi? Nimaga? Biladi. Liya ikkinchi oktavani olamiz. Tayyormisiz? Ketdik. Pegas Show. Haliga nota haqida gapimga qo'shlama aka. Yigitlar, endi biz Qoraqalpoqdan kelgandan keyin hamma bizlarga Orol nima qildi? Orol to'ldimi? Orol, Orol deb so'raydi. Ularning xayolida bizlar uydan chiqib, Orol to'lmabdi yigitlar. Olmayman dedim ben senga bir. Kim bu? Kecha Bekbaraka bozorga boruvdim. Aka shimingiz qancha deb so'ragandim, o'shandan beri kesimdan qolmaydi, astag'firulloh. Olmayman. Kim yurakdan aytdi? Kim? Kim yurakdan o'rgandi? Kim yurakdan? Qayerlarga kelib qoldim, afsungar meni o'z zamonimga qaytar. Qaytaraman, Ivan aka, qaytaraman. Yana bir bor, aytchi, iblis masman deb. Men iblis masman, studentman, student. İblis bana studentin ne farkı var? Yuva! Ha bu kimdi ki? Kimlik sen de geyin nimesi? Ahir bu Jahongir Fozil canı bu. Haliga eşitmek misiniz? Boy vatça deyişedi kaminana boy vatça. Boy vatça, boy vatça. Kaş gözü pofuk de, kalları sıfaş edik. Ali Jahongir aka siz haqida aytib chiqib ketdi, eshitdingiz mi? Anekdot chiqib ketdi siz. Ha, Jahongir aka bojalar community'ning syomkasiga ketyotib, yangi hamga aytibdi. Xotin, bugun dasturxon bezab qo'y. Bojalar community'da bugun yor borgan jamoani kutasan desa, yangi ham aytibdi. Unda kichkina qilib dasturxon bezab qo'yar ekanman-da debdi. Nimaga desa, endi Pegas Show'da bor yo'q 3-4 ta bola emasmi debdi. Unaqa bo'lsa mehmonga borishga tayyormisizlar yigitlar? Ha! Ketdi. Bir narsaga bosh qorong'i bo'lishadi. Chekka qishloqdagi bir yangamiz mototsikl tutuniga bosh qorong'i bo'pti. Ha, tog'a boskazdi! Hayotga yaxshilab e'tibor berib qarasak, faqatgina bir harf bilan gaplashadigan insonlar bor ekan. Aslan, tanımadınız ya? Ben Ali'ye ayıp verge ağa oğlum ağlamam. Ali'ye Dilşat ağa var o. Oşa balasını ilantre yaptı. Oşa ağa ayıp geldim. Boras mı? Kanakı ilangen bilas mı? Bari hop mu? Bizler de keyingi ko'rinish bajalar community'de Dilshod aka bilan Jahongir aka boshlovchilik qilyapti. Mana. Bolaligi hali tarqamagan direktor. Uyatmasin. Hamma qarab turibdi axir, hamma qarab. O'sha dedim senga. Qanaqa bo'ladi? O'sha dedim senga. Mana. Tayyormisizlar? Boshladikmi? Boshladik! Oilada bo'lgan qiziq voqea. Balalarım!
Men bilan to'yga kim boradi bugun? Men boraman. Har doim qolib ketaveraman shunday. Oy, deb. Ey, men bilan bugun dadalaring boradi to'yga. Aytdim-ku men boraman deb. Men boraman. Dada. Marhamat, ko'ramiz eshik oldida bo'lgan voqea. Qaqa. Bajonlar community syomkaga. Syomkaga? Так. Так, hech nima yo'qmi? Albatta. Qaqa. Mana bajonlar community-ga syomka. Syomka? Так, вот. Вот. Ya, shukr aka, o'zingiz bilasiz, yaxshimisiz? Ha, biz sizni tekshirmaymiz. Uyat bo'ladi. Bir ko'rishib qo'yaylik, qani ko'rish. Og'zida tishi yo'q yigit ko'chada qizlarga gap otyapti. Yaxshi qiz. Yo, yaxshi qiz, tashlaylik. Ko'chada ruscha bilmaydigan yigitdan soat so'rabdi, marhamat. Извините, молодой человек. Сколько время? Час? Час. Вот. Час, да. Вот. Час. 14:51. Спасибо. Спектакль paytida rolini almashtirib olgan aktyorlar. Ha, bu sattar qo'lga tushdingmi? Aka, iltimos, yuboring meni, aybim yo'q. Yubora olmayman. Shu zo'r TV'ning nomini agar Uchqo'rg'on deb o'zgartsa qanaqa bo'lardi, marhamat. Ada! Endi Uchqo'rg'ondan ko'rsatyapti, yuring. Rahmat, endi ko'pchilik so'raydi, biz ko'pdan beri chiqyapmiz-u. Pegas o'zi qanaqa jamoa deydi. Bilmaganlarga aytay, Pegas bu P harfdan boshlanib, S harfdan tamomlanadigan O'zbekistondagi yolg'iz jamoa bu. Bizga bizga shunday imkoniyat eshiklarini ochib berayotgan eshik oldidagi ahronalarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Rahmat sizlarga. Va albatta bojonlar community ijodkorlariga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Bojonlar community kayfiyat ko'tarilar bu kanalda, mehmon bo'lar qiziqchi xonanda. Davom etamiz aziz do'stlar, navbat yana musiqaga. Sahnamizda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Alisher Fayz. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Alisher Fayz. Shukrullah Isroilov. Targ'ibot jamoasi. Umarbek Shamsiyev. Vegas Show. O'zbekim jamoasi. Har galgida boshlovchilarimiz Jahongirjon Fozilxonov. Dilshodbek Mirzamurodov. Yashangizlar. Ay do'stlar, sizlar bilan xayrlashmaymiz. Shunchaki keyin ko'rsatuvda tabassumingizda, xursandchiligingizda, tinchlik, omonlikni ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.